assalomu alaykum aziz muxlislar mashhurlar hayoti kanalimizda bollivud qiroli shohruhxonning dubaydagi hashamatli uyi qanday nomlanadi bollivud qiroli shohruxxon va uning rafiqasi gauruning dubaydagi palm jemrix sun'iy orolida uylari bor ularning villasi jannat deb nomlanadi villa shohruxxonga dubaylik quruvchi xonna hil tomonidan 2007 yilda rasmiy sovg'a sifatida hadya qilingan u 6 ta yotoqxona masofadan boshqariladigan 2 ta garaj basseyn hamda baliq ovlashga mo'ljallangan plyaj uchastkasiga ega jannat derazalaridan dubay ko'rinib turadi Shohruxxonning rafiqasi gavri birlashgan arab amirliklari ularning oilaviy dam olishlari uchun eng sevimli joylardan biri ekanligini aytib o'tgan xonlar oilaviy suratlarni ko'p ham ommaviy axborot vositalariga taqdim etavermaydi ular hech qachon villa ichidagi dam olish jarayonini muxlislariga ko'rsatmaydi xullas mana shunaqa gaplar azizlar kanalimiz rivoji uchun obuna bo'ling va layk bosishni unutmang